Vazifa qilmay kelganingizda o'qituvchingizdan qanaqa tanbeh eshitasiz? Agar vazifa qilmasanglar, yaxshi o'qimasanglar, katta bo'lsanglar, aravertanglar bo'lasizlar, boshqa qaytarilmasa qat'iy o'qib kelinglar dedilar. Agar vazifa qilmading dedilar, savobini aytsam indamadilar. Umuman vazifa qilmagan kunim bo'lmagan. Hazillashyapsizmi? Telefondan foydalanmagan o'zing qilgan. Dumbil deydi. Bo'ldi uch dedilar. Oshqovoq. Tinchlikmi dedilar. Ozga telefon qilaman deydilar. Nimaga qilib kelmadingiz deydilar. Hazillashyapsizmi dedilar-da, keyin kutmagandim dedilar. Uyat sizlarga deydilar. Sizlardan xafa bo'ldim deydilar. Vazifa qilmasang ko'chaga chiqarib qo'yaman deydilar. Turgizib qo'yaman deydilar. Turgizban qo'yganlar ko'chaga ham chiqazib qo'ymagan. Uyat sizlarga deydilar. Tanbeh eshitmaymiz. Bizga o'qituvchimiz tushunmaganlarimizni tushuntirib qo'yadilar. Vazifa qilmay kelsang, sen turg'izib qo'yaman, tashqari chiqarib qo'yaman. Agar yaxshi o'qimasang, ota-onangga telefon qilaman dedilar. Urusib qo'yadilar ko'pincha holatlarda, keyin ota-onaga telefon qilaman. Ko'pincha ota-onaning nomerini aytinglar dedilar. Vazifa qilmasa uydagilarga qiladilar, turg'izib qo'yadilar.